بسم الله الرحمن الرحيم. الحال اسم يذكر لبيان هيئة الفاعل أو المفعول حين وقوع الفعل. حال إش حركات واقي بولغان بايتا فاعلنين ياكي مفعولنين holatini bayon qilish uchun zikr qilingan ismdir. Ka aqbala aliyun mustabshiron. Masalan, Ali xursand holda keldi. Bu yerda Alini fa'ilni holati bo'lyapti. Va sharibtul ma'a ra'iqan. Suvni tiniq holatda ichdim. Bu yerda suvni holati maf'ulning holatini bildirib kelyapti. Va alamatuhu ay yasluha javoban li kayfa. Holning alomati kayfa, qanday savoliga javob bo'lishga yaramoqligidir. ولا تكون الحال إلا نكرة. حال فقط كنا نكرة حالت بولادة يعني تنوين لي كلادة. وقد تقع الحال جملة. قاحدة حال جملة بولب كلادة. استعذ بالله خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. چقدلار اوز ديار لردن حالبوكي اولار منلاب ادلار اولمدن قاچب. بو يرده دمك وهم ألوف جملاس حال بوليبت. أمثلة للمبين هيئة الفاعل. Fa'ilni holatini bayon qilish uchun kelgan misollar. Iza jtahada talibu sagiran sada kabiran. Agar talaba kichikligida g'ayratli bo'lsa, katta bo'lganida ulug' bo'ladi. Ish azizan aw mut kariman. Aziz bo'lib izzatli bo'lib yasha yoki saxovatli bo'lib o'l. Astaizu billah va la tamshi fil ardi marahan. Yer yuzida kibr havolanib yurma. Raja'a Musa ila qavmihi ghazban asifan. Musa alayhisalom us qavmlari oldiga g'azablangan holda, afsuslangan holda qaytdilar. Wallal aduwu mudbiran. Dushman orqa o'girgan holda yuz o'girib ketdi. Lil mubayyini hay'atal maf'uli. Maf'ulni holatini bayon qilish uchun misollar. لا تأكل الفواكه فجة. ميبالارنا خام حالت دا يما. ولا الطعام حارا. وطعامنا السق حالت دا يما. ما ركبت البحر هائجا. ولا شربت الماء مكشوفا. Mavjlangan, to'lqinlangan dengizga chiqmadim va ochiq holatdagi suvni ichmadim. Astaizu billah va ataynahul hukma sabiyan. Unga, ya'ni Yahyoga yoshligidanoq hukmni berdik. Ya'ni ilmu hikmatni berdik. Daxaltur rawda yani'an.
pishib yetilgan boqqa kirdim. Va rakibtul farasa musrijan. Igarlangan otga mindim. Lil halil jumlati. Jumla bo'lgan holga misollar. Sa'idu billah. Lain akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhal la khasirun. Agar uni bo'ri yeydigan bo'lsa va holanki biz ko'pchilikmiz, albatta biz unday bo'lsa ziyon ko'rguvchilardan bo'lib qolarmiz. Ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Ba'zilaringiz ba'zilaringizga dushman holingizda tushinglar. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha va yasfiku ad-dima'a va nahnu nusabbihu bihamdika va nuqaddisu lak. U yerda fisqi fasod qiladigan, qon to'kadigan kishilarni yaratasanmi? Holbuki biz tasbih, hamdu sano bilan tasbih aytib turibmiz va seni ulug'lab turibmiz. Lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullohi ilaykum. Nima uchun menga aziyat beryapsizlar? Holbuki sizlar meni Allohning elchisi ekanligimni bilasizlar. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allohga tenglashtirmanglar, holbuki sizlar bilib turibsizlar. Aqbala Yusufu wal bishru la'ihun ala wajhihi. Yusuf kirib keldi. Shodlik uning yuzida ko'rinib turgandi. La tahkum va anta g'azbanu. G'azablangan holatingda hukm qilma. Astaidu billah tarahum rukkan sujjadan yabtaguna fadlan min Alloh va ridwana. Ko'rasiz ularni ruku qilgan holat sajda qilgan holatda Alloh taolodan fazl va rozilikni istagan holatda. Araftu dina yad'u ilal falahi. Bildim dinni najotga chaqirishini.